assalomu alaykum barchaga demak ekg kurslarimizni dastlabkisini boshlaymiz bugungi darsimiz e... asosan yurak haqida bo'ladi nima uchun biz kursimizni izi ekg deb nomladik nima uchun sababiki e... ko'pchilikni tasavvurida ekg murakkab o'sha şə... undan deyarli ma'lumot olish juda qiyin e... bir chiziqlar kompleksga o'xshaydi aslida unday emas ekg judayam sodda hattoki ekg bizga o'sha yurakni qaysi tomiri shikastlanganligini qaysi <coughs> tarafida ishemiya zonasi borligini yoki infarkt zonasi borligini yoki hattoki qondagi o'zgarishlarni qondagi metabolik o'zgarishlarni misol metaboli uchun giperkalimiya gipo yoki o'sha giperkalsimiya kabi metabolik o'zgarishlarni ham aniqlashga yordam beradi faqatgina uni sodda va oson tilda o'zlashtira olsak bo'ldi shuning uchun biz ekg kurslarimizni xuddi shu tartibda olib boramiz ya'ni hammasi oson awesome bo'ladi <coughs> biz ko'proq mexanizmlarga yoki tasavvur qilishingizga yordam beramiz qolganini ekg bo'yicha konspektlar bor ma'lumotlar unda mukammal berilgan ulardan olishingiz mumkin bo'ladi hop demak kirish qismi demak kirish qismida asosan bugun biz gaplashamiz yurakni normal anatomiyasi va ekg tarmoqlari nima uchun yurakni normal anatomiyasi sababiki misol uchun e ko'pchilik ko'pchilik e yurakni normal anatomiyasini fiziologiyasini bilmasligi mumkin sizda qanaqadir tasavvur uyg'otish uchun o'sha yurakni uch d modelini hayolotingizda miyangizda izle, tasavvur qilishingiz uchun e avvalo biz yurakni normal anatomiyasini bilib olishimiz lozim bo'ladi undan keyin ekg e tarmoqlari va ulanishlar haqida suhbat quramiz ho'p yurakni biz uchun eng muhim funksiyasi bu demak musuya muskulyator tizimi yurak muskullari nechi qavat hop kelinglar uni sinxron ravishda ishlashiga qarab turib misol uchun bo'lmachalar sinxron ishlaydi qorinchalar sinxron ishlaydi demak bo'lmachalardan boshlasak bo'lmachalar asosan mana ko'rishimiz mumkin ikki qavat muskuldan iborat ikki qavat nima uchun ikki qavat eng tashqi qavati ko'rib turganingiz manau chizmada ko'rsatilgan qavat eng tashqi qavati hisoblanadi eng tashqi qavati umumiy bo'ladi ya'ni umumiy deganda ikkala bo'lmacha uchun ham bir xilda taqsimlangan degani umumiy qavat hisoblanadi ikkinchi qavatimiz esa xususiy qavat hisoblanadi ho'p nima uchun bunday qismlarga ge ajralgan umumiy qavati bo'lishidan maqsad ikkala bo'lmacha teng ishlashini ta'minlash sinxron ishlashini ta'minlash hop ichki muskulyator qavat bo'lishidan maqsad esa bunda har bitta bo'lmacha to'liq yakunigacha qisqarishini ta'minlash ya'ni ichida qoldiq qon qolib ketmasligi kerak shuning uchun ikkala bo'lmachani ichki qavati to'liq oxirigacha yakunigacha qisqaradi va bizga qorinchalarga to'liq qonni o'tishini ta'minlab beradi shuning uchun e, ichki va tashqi qavatlarga alohida alohida tartibda ajratilgan hisoblanadi endi <coughs> bu bo'lmachalar haqida qorinchalarchi qorinchalar esa bo'lmachalardan farqli ravishda uch qavat muskuldan iborat nima uchun uch üç qavat sababiki eng e, bunda ham eng tashqi qavat umumiy qavat hisoblanadi ya'ni bo'lmachaga ham qorinchaga ham e, ikkala qorinchaga spesifik bo'lgan qavat hisoblanadi bir xilda taqsimlangan sababi o'sha ikkala qorincha sinxron ravishda ishlashini ta'minlaydi bu o'sha наружный слой deb ko'rsatilgan mana eng tashqi qavat endi ikkinchi qavat средний слой mana rasmda ko'rsatilgan o'rta qavat o'rta qavat ko'proq o'sha ko'ndalang yo'nalgan muskullardan iborat ya'ni yurakni xuddi belvoq ko'rinishida o'rab turadi ya'ni atrofini o'rab turadi misol uchun yer shar bo'lsa ekvator ko'rinishida o'rab turadi nima uchun o'sha bu ham xuddi <coughs> yurakni bo'shlig'ini ichidagi e, masalan chap qorincha bo'shlig'ini to'liq yakunigacha qisqarishini to'liq qisqarishini ta'minlasa hop endi наружний слойi ko'rib turibmiz tolalari yo'nalishi yuqoriga qarab ketgan yuqoriga qarab yo'nalgan bu bu o'sha qorinchani e, yuqoridan pastdan yuqoriga qarab qisqarishini ta'minlaydi va qonni to'liq holatda qorinchadan avorta ravog'iga chiqishini ta'minlab beradi endi глубокий sloy mana eng ichki qavatimiz hop ichki qavat tashqi qavat bilan bog'lanib ketgan nima uchun chunki ikkala qavat ritmik ishlashi uchun tasavvur qildik mana ichki qavat o'rta qavat va tashqi qavat demak ikkita tashqi va ichki qavat bir biriga -bir hamohang ishlaydi o'rtadagi qavat ham bularni oralig'ida bo'lganligi uchun bu bular bilan sinxron ishlashga majbur ho'p shu vaziyatda demak qorincha ritmi stelasi namoyon bo'ladi yana biz e'tibor beradigan asosiy nuqtalardan bittasi bu yurak uchi turtkisi ko'rib turganingizdek mana yurakni eng uchki qismida ichki va tashqi sloylar qavatlar birlashyapti bu va qisqargan e, vaziyatda sistela paytida yurakning uchki qismi hop demak bu tolalar yurakni uchki qismini yuqoriga qarab tortadi natijada tolalar e, yuqoriga qarab talpingani sari yurakni uchki qismi ham yuqoriga qarab talpinadi ya'ni e, bizda buni bundan e, yurakni uchki qismidan yuqori qismida bilamiz e, qovurg'alar bor qovurg'alar oralig'i bor shuga shu sohaga bitta turtki beradi bu yurak uchi turtkisi hisoblanadi <coughs> demak bu bunday shaklni yana bitta funksiyasi demak yurak uchi turtkisini hosil qilish ekan endi hop keladigan qon tomirlar ya'ni yurakka keladigan qon tomirlar er, venalar hop ikkita o'pka venasi mana umumiy holatda oladigan bo'lsak ikkala o'pkadan ikkitadan kelsa ham to'rtta o'pka venasi bo'ladi mana ko'rib turganingiz rasmda ho'p bu venalar demak kislorodga to'yingan qonni chap bo'lmachaga kelib tushishini ta'minlab beradi ikkinchisi biz rasmda yuqorigi kavak venani o'zi ko'rsatilgan va buni ostida pastki kavak vena ham bor bu sistemaga yoyilgan qonni ya'ni o'sha katta qon aylanish doirasidagi qonni miyadagi qo'llardagi qonni yig'ib ya yoki pastki kavak vena oyoqlarda ichki a'zolardagi ichki a'zolardagi qon to'g'ri misol uchun hazm bilan taloqdagi <coughs> tizimdagi qonlar ko'proq o'sha jigar orqali keyin pastkiga quyiladi buni sababini o'qib olishingiz mumkin hop demak sistemadagi qonni kelib o'sha o'ng bo'lmachaga quyilishini ta'minlab beradi ko'rganingiz mana bu o'sha yurakka kelib qon tushgandan so'ng endi yurakdan sistala hisobiga qon chiqib ketishi kerak buning uchun demak bu pl trank ya'ni trakt bu o'sha o'pka arteriyasi hisoblanadi uni yonida joylashgan qism esa mana aorta ravog'i aorta uni клапанar yarim omon клапанlr bilan birgalikda tasvirlangan bu biz bilishimiz kerak bo'lgan qisqacha yurak haqida qolgan darslarni misol uchun chuqurroq kitoblardan o'rganib olishingiz mumkin endi tasavvur qilib olis osonroq bo'lishi uchun mana yurak muskullarini tolalarini ayrimlari keltirilgan misol uchun mana aytdik eng tashqi qavat mana eng tashqi qavat spiral simon holatda yurak uchini hosil qilib keyin eng ichki qavat bilan birgalashib mana birlashib ketgan chizmada tasavvur qilib olishingiz mumkin endi o'rta qavatchi o'rta qavat muskullarini qarasangiz mana yo'nalishi hop, aytdik hozir ko'ndalang yo'nalgan mana va halqa hosil qilib yana yakunlangan keyingi tolalar ham xuddi shunaqa mana uh, vertikal yo'nalgan yoki mana ichki qavat mana ko'ndalang yo'nalgan tolalar mana ko'rishingiz mumkin bu sizni muskul tolilarni yo'nalishini tasavvur qilib olishingiz uchun muskul tolilarni bilishdan maqsad nima bizda yurakda uh, fibrillatsiya degan hodisa bor yoki aritmiya degan hodisa bor yoki shu uh, vaziyatda misol uchun fibratsiyni oladigan bo'lsak shu tolalarni sinxron ravishda birdaniga emas birinma ketin qisqarib qoladi ya'ni e, ichki qavat alohida tashqi qavat alohida o'rta qavat alohida qisqaradida natijada sinxronizatsiya bo'lmaganligi uchun yurak tebranib turaveradi ya'ni to'liq sistela bir xilda sistela bo'lmaydida aytaylik bitta sistelani nol butun yigirma beshi to'rtdan biri bo'lib turadida lekin qolgan paytda tebranib turaveradi yurak qisqarolmaydi natijada sistemaga qon haydab berolmaydi ya'ni fibrilatsiya a deydi shu vaziyatda shu vaziyatni his qilib olish uchun demak ha alohida alohida muskul tolalari alohida qisqaryapti egan shuni hisobiga yurak tebranyapti ekana tasavvur qilib olishingiz uchun ho'p endi mana buni ko'ndalang kesmasi hop ko'rib turganingizdek mana <coughs> chap qorincha judayam muskul qavati qalin chunki bu o'sha aytib et, o'tganimizdek butun sistemaga qonni haydashi kerak o'ng qorincha bo'lsa mana muskullari biroz yupqaroq deyarli qavatlarni ajratib bo'lmaydi sababi bu faqat o'pkaga qon haydab berganligi uchun endi tolalarga e'tibor bersangiz deyarli bir biriga tutashib ketgan ho'p nima uchun degan savol tug'iladi bu yurakni fiziologik fiziologiyasiga bog'liq uni keyingi slaydlarda alohida gaplashib o'tib ketamiz endi yurakni qon bilan ta'minlanishi ya'ni yurak qanday holatda o'zini qon bilan ta'minlaydi shunchalik masalan butun umrimiz davomida urib turgan yurak qanaqa qilib o'zini qon bilan ta'minlaydi ho'p e'tibor bersangiz mana uh, ikkita koronar arteriya bor chap koronar arteriya va o'ng koronar arteriya normal holatda demak u aortaga kelib birikkan mana rasmda ko'rsatilgan aortaga kelib birikkan ya'ni aortadan uh, paydo bo'ladi demak qon ta'minoti ham aortaga bog'liq degani lekin bilamiz aorta chap qorinchadan boshlanadi chap qorinchada bosim baland va otilib chiqayotgan qon sиstaliческiy qon juda ham kuchli tezlikda otilib chiqadi endi bu tezlikdagi qon qanaqasiga bu arteriyalarga kirib ulguradi albatta ulgurmaydi demak bu yerda boshqacha mexanizm ketadi qanday mexanizm desak hozir chizma bilan tushuntirishga harakat qilaman demak chizmamizga qarasangiz mana qora chizilgan qor, holatda bu yurakni kлапанlari bilamiz ao'rtada yarim klапанlar faoliyat ko'rsatadi demak bu yurak klapanlari ular sinxron ishlaydi endi tasavvur qilamiz chap qorinchada kuchli sistila bo'ldi sistila paytida demak qon judayam katta tezlikda va judayam katta bosimda aortadan mana otilib chiqadi tashqariga mana endi aortadan chiqqan qon aorta ravog'i orqali demak 3 uchta arteriyalarga tarmoqlanadi ya'ni chap aksilar arteriya hop, chap uyqu arteriyasi va o'ng aksilar arteriya ya'ni shu tarmoqlarga bo'linib ketadi endi bu tarmoqlarga bo'linib undan tashqari aorta ravog'idan keyin ko'krak aortasi, qorin aortasi bo'lib ichki yonbosh arteriyalarga yonbosh arteriyalarga bo'linib ketadi endi shu arteriyalarga juda yam katta tezlikda qon otilib chiqyapti endi bu otilib chiqayotgan qon albatta koronar arteriyalarga kirib ulgurmaydi koronar arteriyalarga qon qachon kiradi misol uchun mana aytib o'tdik kuchli sistola paytida klaпанlar ochiladi klaпанlar ochiladi va qon tezlik bilan otilib kirib o'sha aortaga qarab otilib chiqa boshlaydi endi sababi nimaga desak sababi chap qorinchadagi bosim aortadagi bosimdan ancha yuqoriligi uchun klapan ochilib ketadi endi sistila yakuniga yetdi sistela yakuniga yetib bosim bir xil zonaga keladi aortadagi bilan qorincha chap qorinchadagi natijada sekin chap qorinchada diastila boshlana boshlaydi bu prediastolik davr diastoladan oldingi davr sekin asta bosim manfiylasha boshlagandan keyin aortadagi qon yuk, e, ya'ni yuqori bosimdagi qon past bosimli sohaga talpina boshlaydi natijada nima bo'ldi retrograd oqim paydo bo'la boshlaydi ya'ni aortadagi aytaylik e, qon sekin asta e, oqib kela boshlaydi e, qayta qorinchaga mana chizmamizda ko'rsatilgan oqib kelishga harakat qila boshlaydi endi buni oldini olish uchun nima qilamiz desak buni oldini olish uchun klapanlar avtomatik yopilib ketadi nima hisobiga yopiladi desak aytdikki oqim klapanlarni yopilishiga sababchi bo'ladi klapanlar yopilib qolganidan so'ng nima bo'ladi desak klapанlar yopilib qolganidan so'ng endi oqib kelayotgan qon to'g'ri kelib shu klaпанlarga urilib orqaga qaytishga majbur bo'ladi mana orqaga qaytishga majbur bo'ladi va bu sohada bosim paydo bo'la boshlaydi bu bosim bizga aynan kerakli bosim buni ilmiy tilda diastolik bosim deyiladi ya'ni o'sha sisteladan keyingi biz o'sha davlenia qon bosimini o'lchashda foydalanadigan bir yuz yigirma sistalik bosim bo'lsa sakson diastolik bosim bu bosimdan foydalanib retrograd oqimdan foydalanadi koronar arteriyalar ham va natijada koronar arteriyalarga qon oqib kira boshlaydi mana demak koronar arteriyalar diastolik bosim hisobiga o'zini qon bilan ta'minlaydi Xo'p, tasavvur qila oldilar menimcha va nimaga chunki o'sha qaytb turgan retrograt qondan hosil qilgan bosimdan foydalanadi misol tariqasida aytaylik bemorda parok bor edi ya'ni avortal parok. nima bo'ladi desak qon qayta oqimi keladi lekin klapaн bir biriga yetmay qoladi-da parokligi uchun yetmay qolib yopilmaganligi uchun sekin chap qorinchaga o'tib ketib qoladi natijada nima bo'ldi yetarli bosim hosil bo'lmaydi natijada koronar arteriyalarga keladigan qon hajmi ham kamayib boradi va bu paroklarda ko'proq o'sha tezda ishemik holat yuzaga kelib qolishi mumkin yoki infarkt holati yuzaga kelib qolishi mumkin sababi o'sha afterloa deydi bu sistoladan keyingi post nagruzka bo'lib qoladi yurakda ichida bo'shlig'ida qon ortib ketadi bu ham yurakni gipertrofiyasiga sabab bo'ladi bir tomondan gipertrafiya bo'lyapti bir tomondan qon ta'minoti yetarli emas shuning uchun asorati yomonroq bo'ladi bunda endi koronar arteriyani tarmoqlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak chap koronar arteriya murakkab tarmoqlarga bo'linib ketadi qarasalaring hajm jihatdan ham ancha katta sababiki hozir gaplashib o'tganimizdek chap qorincha muskul massasi judayam kattaligi uchun demak chap qorincha demak pastga tushuvchi tarmoq yoki to'siq tarmog'i deyiladi mana birinchi tarmog'imiz to'siq tarmog'i ham deyiladi bu bu tarmoq yurakni old sohasini to'siqni yurak uchini ko'rib turganingizdek qon bilan ta'minlaydi undan tashqari mana ayrim shoxlari o'ng qorinchaga qarab ham ozgina o'sib kirgan va undan tashqari mana ko'rib undan tashqari keyingi tarmog'i bu siru tarmoq deyiladi yoki o'zbekchasiga aytsak aylanib o'tuvchi tarmoq aylanib o'tuvchi tarmoq ham yurakni mana to'liq yon tomonini qon bilan ta'minlayapti ko'rib turganingizdek yurakni to'liq yon tomonini undan tashqari bu aylanib orqa tomonga ham o'tadi hozir keyingi chizmada ko'ramiz uni aylanib o'tib orqa tomonlarni ham qon bilan ta'minlaydi ikkinchi koronar tarmog'imiz o'ng koronar arteriya hisoblanadi o'ng koronar arteriya <coughs> o'ng qorinchani mana ko'rib turganingizdek chizmada o'ng qorinchani qon bilan ta'minlaydi bu birinchisi ho'p undan keyin hop ko'ryapmiz yana bitta kichkina tarmoqchasi bor ekan mana arterial branch of coronary artery ya'ni koronar arteriyani yani arteriya arterial tarmog'i ya'ni bo'lmachalarga ketadigan tarmog'i bo'lmachalarni ham demak o'ng koronar arteriya qon bilan ta'minlaydi undan tashqari mana ko'rib turibmiz si tarmoqni ham beryapti bu o'ng koronar arteriyani tarmog'i o'sha atral tarmog'i demak tasavvur qilamiz bemorda o'ng tarafda undan tashqari bu orqa tomonga ham aylanib o'tib ketgan hozir gaplashamiz orqa tomonda aytaylik mana ishemiya zonasi bor yoki infarkt zonasi bor orqa tarafda yoki qarasak bo'lmachalarda yoki sinatral tugun holsizligi ketyapti unda ya'ni sinatral tugun yaxshi ishlamayapti ho'p o'ylashimiz kerak unda gipoksiya bo'lishi mumkinmi mumkin mü? ishemiya bo'lishi mumkinmi mumkin ha demak senaltra sin tugunga yaxshi qon bormayapti yetarli shuni hisobiga qo'zg'alish past demak muammo o'ng koronar arteriyada o'ng korinar arteriyada o'shayoki boshqa biror narsa bo'lishi mumkin shunga shu holatda fikrlashni namoyon qilish uchun avvaloo'ha yurakni qon bilan ta'minotini yaxshi bilishimiz lozim keyingi chizmaga e'tibor beradigan bo'lsak keyingi chizmada bu yurakni orqa tarafi yurakni orqa tarafida nimalar bor mana biz hozir aytgan o'ng koronar arteriyani tarmog'i mana rad right korararteriya o'ng koronar arteriyani on kar, tarmog'ini ko'rib turibsiz deyarli mana mana shu qorinchalar o'rtasida to'siq deb oladigan bo'lsak o'ng qorinchani to'liq undan tashqari mana chap qorinchani ham or, deyarli orqa sohasini to'liq bu qon bilan ta'minlayapti mana demak chap qorinchani ham orqa tarafini qon bilan ta'minlaydi undan tashqari mana ko'rib turibsiz tolalari bo'lmachalarga e, ham qarab ketgan bu o'ng koronar arteriyaning tarmoqlari hisoblanadi endi chap koronar arteriya ham demak orqa 3 dan 1 sohani mana qon bilan ta'minlaydi orqa 3 dan 1 soha chizmada ko'rishlaring mumkin orqa 3 dan 1 sohani qon bilan ta'minlaydi va undan tashqari mana ko'rib turganingizdek op uh, atriyalar uchun ham marshal degan tarmog'ini beradi o'zini shuni hisobiga o'ng chap koronar arteriya ham demak orqa uchdan bir yuzani va bo'lmachalarni ham qon bilan ta'minlaydi bu arteriya tarmoqlari endi vena tarmoqlari hop mana ko'rib turganingizdek uh, venalar shu tarmoqlar barchasi uh, venalarga yig'iladi va <coughs> asosiy kardial sinusga ya'ni yoki koronar sinusga kelib yig'iladi mana koronar sinusga kelib yig'ilib to'planib o'ng bo'lmachaga kelib quyiladi o'ng bo'lmachada mana demak mana ko'rib turganingizdek quyilish sohasi o'ng bo'lmachaga kelib quyiladi va o'pkaga qarab ketadi ya'ni o'sha on o'ng bo'lmacha o'ng qorincha keyin o'pka tizimiga qarab o'tib ketadi demak tasavvur qilishimiz kerak hop o'ng qorinchaga yuqoriga pastki o'ng bo'lmachaga yuqori kavagvena pastki kavavena va kardia koronal sinusdan qon kelib yakunlanadi bu asosiy qismi qisqacha qon tomir ta'minoti endi yana bitta narsani o'tib ketishimiz kerak aytibop qon tomir ta'minoti ko'rganingizdek faqat yurakni yuza qismida mana ko'rganingizda yurakni deyarli yuza qismida turibdi uni tarmoqlari ham deyarli yuza qismda yuraknin ichki qismiga qanaqasiga qon boradi albatta bu o'sib kirib o'zlari tarmoqlar beradi yurakni ichki sohalariga mana yurakni ichki sohalariga tarmoqlar beradi lekin bu tarmoqlar yurakni ichki endokard qavatini to'liq qon bilan ta'minlash uchun yetarli emas nima uchun tasavvur qilamiz mana hammamiz uyimizda Um, daraxt yoki mevali daraxt ekkanmiz ko'chat yetishtirganmiz suvga yaqin sohalar baland bo'yli bo'ladi yaxshi o'sadi suvgadan uzoq bo'lgan sohalarga suv yaxshi yetib bormaganligi uchun yaxshi o'smaydi yurakda ham xuddi shunaqa mexanizm ketadi ya'ni yurakni ichki qavati endokard qavati doim ishemiyaga moyil soha hisoblanadi ya'ni qon ozgina yetib bormay qolsa u yerda gipoksiya ishemiya boshlanib ketib qoladi nima uchun chunki kislorodga to'yingan qon muskul qavatlaridan sekin asta o'tib o'tib endokard qavatga yetib borguncha kislorod zaxirasi tugab qoladi shuning uchun bu qavatlar ishemiyaga moyil sohalar bo'ladi shuning uchun agar aytaylik infarkt o'tkazgan bo'lsa ko'pchilik yoki ishemiya holati kuzatilgan bo'lsa ko'proq bu endokard qavat yurakni ichki qavatida bo'ladi ho'p endi buni yana bitta tanamiz uchun musbat mexanizmi bor qanaqa mexanizm desak bu batle mexanizmi deb eslab qolaylik yai butilka mexanizmi ya'ni hammamiz ko'rganmiz butilkaga qaynoq suvni birdan quyganingizda shuni butilkani ichki qavati tez kengayadi tashqi qavati unga monand sinxron kengaymaganligi uchun butulka yorilib ketadi endi shu mexanizm yurakka moslashgan nimaga ichki qavatga qon yaxshi bormaydi deyapmiz o'zi yurak sistila paytida qisqargan vaziyatda qon tomirlari ham muskullar orasida qisilib qoladi natijada ichki qavatga qon yaxshi bormay qoladi bu nimani anglatadi bu ichki qavatda repolyarizatsiya bo'lmaydi nima uchun atf yetarli bo'lmagani uchun kaliy kanallari chiqib iza boshlanishi uchun um, yetarli bo'lmaydi natijada kanallar blok holatiga tushib qoladi va repolyarizatsiya eng tashqi qavatdan boshlab ichkariga qarab harakatlanishni boshlaydi shuning uchun repolyarizatsiya eng tashqaridan ichkariga qarab boshlangani uchun bizda t tishcha musbat hisoblanadi uni xudo xohlasa buyrakni elektr o'qlarida alohida alohida har bitta tishlarga to'xtalganimizga gə, yanada tushunarli qilib gaplashib o'tib ketaman shunchaki bu takrorlash uchun edi keyingi chizmamiz bu o'sha yurakni elektrik o'qi yoki yurakni elektrik avtomatizm o'sha qo'zg'aluvchanlik yoki qisqaruvchanlik funksiyalarini namoyon qilishida ishtirok etuvchi qo'zg'aluvchan qo'zg'aluvchan tizimi bu nimalardan iborat ho'p ko'rib turganingizdek o'zim chizishga urinib ko'rdim chunki buni prototipini ya'ni analogini topolmadim bu chizmani ho'p endi chizmada nimalar tasvirlangan birinchi tola bir raqamda ko'rsatilgan tola bu baxmin tolasi hisoblanadi baxmin tolasi hop sin atrial tugun asosiy boshqaruvchi tugun hisoblanadi sin atrial tugundan sekin asta boshlanib u chap bo'lmachaga qarab yo'naladi eslab qolamiz chap bo'lmachaga faqat bitta tola ketadi sin atrial tugun bu ritm boshqaruvchisi asosiy tugun hisoblanadi bunda qo'zg'alishlar soni oltmishtadan to'qsontagacha tez tez hosil bo'lib turadi va nima hisobiga desak bu sohada iyfanniy natriy kanallari juda yam ko'p ifanniy natriy kanallari deganda hech nimaga aloqasi bo'lmagan ya'ni qo'zg'aluvchanlikka ya, yoki o'sha atifa aloqasi yo'q fanniy natriy kanallari o'z uz o'zidan yani, hujra ichiga kiradi va qo'zg'alish chaqiradi shuning uchun iyfanniy natriy kanallari bu sohada juda yam ko'p bo'lgani uchun mana a, <coughs> natijada nima bo'ldi aytaylik mana pastda diagrammaga e'tibor beramiz diagrammada aytaylik mana o'sha biz aytgan natriy kanallari natriy ionlari natriy ionlari juda ham tezlik bilan hujayra ichiga kirsin hujayra ichiga kiradigan bo'lsa mana nima bo'ladi hujayra ichiga kiradigan bo'lsa bizda qo'zg'alish paydo bo'ladi qo'zg'alish paydo bo'lganda birinchi sekin asta qo'zg'alish minus qirq darajagacha chiqib oladi ya'ni valtaj hosil bo'la boshlaydi ya'ni o'sha bizdagi degan holat bo'lsa shu holatga yetib oladi iyfannin natriy kanallari faolligi to'xtagandan so'ng sekin asta ularga voltajga aloqador natriy kanallari faoliyatni ko'rsata boshlaydi va natriy ionlarini oqimi hujayran ichiga ortib ketadi bu albatta musbat mexanizm hisoblanadi chunki natriy ionlarini ko'p miqdorda kirishi bu qo'zg'alishni namoyon qiladi qo'zg'alish esa sekin asta voltajga aloqador kalsiy kanallarini ochib yuboradi kalsiy kanallari ochilib ular ham kalsiy ionlari ham o'sha uh, hujayra ichiga kira boshlagandan so'ng bizda qo'zg'alish hodisasi namoyon bo'ladi qo'zg'alish hodisasi namoyon bo'ladi kalsiy ionlari kira boshlaydi va stop shu sohada qo'zg'alish maksimal darajaga yetdi endi sekin asta repolarizatsiya boshlanishi kerak hujayra agar qo'zg'algan holatda qolib ketsa nobud bo'ladi shuning uchun hujayra o'ziga pozas hodisasini namoyon qiladi ya'ni kaliyni hujayadan tashqariga chiqarib vuboradi nima uchun hujayrani ichiga musbat ionlar to'planib qolsa hujayra qo'zg'algan holatda qolib ketadi shuning uchun bir qismini tashqariga chiqarib yuborish kerak shu vaziyatda repolarizatsiya boshlanib ketadi tashqari sekin musbatlasha boshlaydi kali ionlari hujayradan tashqariga chiqa boshlagach mana hujayradan tashqariga chiqa boshlagach repolizatsiya jarayoni namoyon bo'ladi va bu bitta yurak ritmi hisoblanadi sinatra tugunda xuddi shunaqa ritm ishlaydi boshqa tugunlardan farqli ravishda ko'rib turibsiz boshlanishi minus oltmishda qolgan masalan kardio minus to'qsonda turibdi ho' tugash zonasi ham plus o'nda buni tugash zonasi plyus qirqta nima uchun çün? chunki tez tugab tez boshlanishi uchun ritm oltmishtadan to'qsontani ta'minlash uchun endi yurakda ikki xil hujayra bor asosan atipik hujayra bilan tipik tip hujayra o'sha kardiomseb olsak bo'ladi qisqaruvchan tizimini hosil qilsa atipik hujayralar bular tolalar pacmer tolalar yoki tugun hosil qilishdagi hujayralar hisoblanadi bular asosiy qo'zg'aluv qo'zg'atuvchi tizimni avtomatizm tizimini hosil qilib beradi endi baxminni birinchi tolasi o'ng qorinchaga qarab o'ng bo'lmachaga qarab ketdi ikkinchi tolasichi ikkinchi tolasi ava tugunga qarab ketadi uchinchi tola aytaylik mana vinkibax tolasi vinkibaxt tolasi ham tugunga qarab ketadi to'rtinchi tolamiz tarea tolasi tareyla tolasi ham ava tugunga qarab yo'nalgan bo'ladi <coughs> demak bu bo'lmachalarni qo'zg'atuvchi tizim chizmaga yaxshilab e'tibor bersak o'ng bo'lmachani qo'zg'atuvchi tolalar juda yam ko'p ekan ho'p chap bo'lmachaniki biroz kamroq ekan bu bizga p tishcha uchun ajoyib minimoa bo'ladi nimaga aytaylik o'ng bo'lmachada tola ko'p shuning uchun p tishchani ko'tariluvchi qismi o'ng bo'lmachani hosil qiladi chap bo'lmachada tola kamroq shuning uchun u biroz kechroq qisqaradi p tishchani tushuvchi qismini tushuvchi qismi chap bo'lmacha uchun tegishli degani shuning uchun agar misol tariqasida endi hozir eslab qolamiz buni yanada osonlashadi aytaylik bizda chap bo'lmacha gipertrofiya bo'lib ketib qoldi o'zi tonasi kamida undan qo'shimcha ravishda yana gipertrof yana kattayib ketib qoldi endi unga impuls tarqalishi yanada sekinlashib qoladimi natijada nima bo'ldi birinchi mana bunga tola yetarli bo'lganligi uchun birinchi bo'lib qisqarib oldi lekin ikkinchi o'sha chap bo'lmachaga tola kam bo'lganligi uchun u biroz kechroq qisqaradi shuni hisobiga mana ikkinchi bo'lmacha ham qisqardi nima bo'ldi ikki fazali p tishcha bu chap bo'lmacha gipertrofiyasini belgisi shu sodda qilib eslab qolishga harakat qilamiz buni <coughs> endi bu asosiy demak tola tizimi undan tashqari ava tugun av tugunda bilamiz impuls nol bir sekund ushlab qolinadi nima uchun ushlab qolinadi ya'ni bo'lmachalardagi qo'zg'alishni to'liq o'ziga xuddi plisosd so'rib oladi bu buav tugun ya'ni barcha qo'zg'alishni o'ziga to'plab oladi va biroz ushlab turib keyin qorinchaga o'tkazadi nima uchun qorincha bo'lmachadan keyin qisqarishi kerak bu birinchisi bo'lsa endi keyingi mexanizmda avu tugunda judayam hujayralar zich joylashganligi bu birinchisi ikkinchisi avu av tugunda kalsiy va natriy ionlari kanallari biroz kamligi bu ikkinchi funksiyasi bo'lsa uchinchisi konneksin degan tola o'zaro trubochkalar ikkita hujayrani bir biriga bog'lab turadigan trubochkalar bunda judayam sirak o bu trubochkaarni nimaligini anglab olamiz bu trubochkalar mana ko'rib turganingizdek chizmada konneksin deb yozib qo'yganman Xo'p, bu trubochkalarni vazifasi nima bu trubochkalarni vazifasi tasavvur qilamiz bitta yurakda aytaylik 1 milliard hujayra bor 500 milliard chapda 500 milliard o'ngda deylik endi har nerv masalan nerv tolalari har bitta hujayraga bitta bitta borib tugashi shart emas yoki mana tolalar ham o'sha biz sanab o'tgan tolalar ham pacmke hujayralar ham har bitta hujayraga bittadan tarmoq berish shart emas shu kardiomiotsitni tipik hujayralari o'sha kardiomiositlar ham bir biriga o'zaro trubochkalar bilan bog'langan mana shu konneksil deydi ya'ni mana chizmada ko'rib turibsiz btt btta bir adrenaretseptor yoki m ikki xalina retseptor bu kardiomiai retseptorlar bitta bir adeneseptor qo'zg'alsa nima bo'ladi demak gs sistema ishlaydi adinila adenil, siklaza ateansiklik am hosil bo'ldi proteinkinaza ani ikkinchi tipi aktivlandi mana chizmada ko'rsatilgan kalsiy ionlari hujayra ichida ortib ketdi va hujayra qisqardi bu ionlar ortishi mana shu konneksin tolalar orqali ikkinchi hujayraga ham o'tadi mana ikkinchi hujayrada ham shu musbat ionlar orta boshlaydi va bu hujayra ham qo'zg'aladi bundayga qo'zg'alish keyingisiga ham o'tadi shunaqa qilib zanjir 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 yaksa davom etaverib butun kardiomiotitlar o'zaro hamjihatlikda qo'zg'aladi bu qo'zg'atuvchi tizim orqali yoki masalan tormozlovchi tizimni olaylik misol uchun mana mreseptorni qo'zg'atdik endi nima bo'ldi endi m mreseptor shu adenilatsiklazani bloklab qo'ydi nima bo'ldi natijada proteinia a ikki aktivlanmay qoldi siklik amif kamayib ketdi kalsiy kamayib keta boshladi mana chizmada ko'rib turganingizdek kalsiy kamaysa o'zaro bizda tormozlanish hodisasi namoyon bo'ladi ger, bu degani bitta hujayra tormozlansa keyingi hujayraga kalsiy i musbat ionlar o'tmay qoladi va bu hujayra ham tormozlanadi va jarayon shu sohada to'xtaydi endi bu kanneksinni boshqa funksiyalari yo'qmi bor misol uchun mana bitta bitta hududdagi areyadagi kardiomiotsitlarda ishemiya boshlandi ya'ni hujayra ishemiya degani bu hujayrada kislorod yetishmay qoldi degani kislorod yetishmadi degani biokimiyadan tanish hujayra kislorodsiz oksidlanish yo'liga o'tib ketadi ya'ni laktat hosil qilishni boshlaydi laktat bu ma'nifiy e, yoki vodorod ioniga ega qo'shimcha s ohash ah, guruhi orqali vodorod ionlari hujayrani ichida otsa bu kislotalilikn oshirib yuboradi pashni tushirib yuboradi natijada shu hujayra o'la boshlaydi psh ortib ketsa bitta hujayrada bu fermentlardi aktiv parchalovchi fermentlar hujayra o'zini o'zi -uz yemirishni işte boshlaydi yoki o'sha gaspazalar aktivlanib apoptoz -ap boshlanib ketishi mumkin shuning uchun ikkinchi hujayra bunga yordamga keladi ya'ni shu konnektiv tolalar orqali biz aytgan vodorod ionlari ikkinchi hujayraga o'tadi nima bo'ldi doza taqsimlandi endi bu hujayra omon qolishi mumkinmi mü? bu hujayradan keyingi hujayraga o'tadi doza yana taqsimlandi ikkinchi hujayra ham saqlanib qolishi mumkin shunaqa zanjir reaksiya bo'lgani uchun bir biriga o'zaro haligi ruscha aytganda поддержкаsi kuchli bo'lganligi uchun ishemiya holati uzoqdan uzoq davom etadi infarkt holati ham kech rivojlanadi infarktlar o'shanig uchun qirq yoshdan keyin undan keyingi yoshlarda kuzatilishi mumkin umuman kuzatilmasligi ham mumkin bu odamni yashash tarziga bog'liq buni mexanizmida shu kanneksin tolalari yotadi ya'ni o'zaro hamjihatlik yotadi yurakdagi hujayralar shunaqa tizimda ishlaydi endi Yanda... keyingi e'tibor beradigan nuqtamiz demak avo tugunda aytdik shu konneksin tolalari konneksin rubchar kamligi ion kanallari kamligi yoki hujayralar juda zichligi bu qorin bo'lmachalardagi qo'zg'alishni o'ziga to'plab oladi oladida biroz ushlab turadi va keyin qorinchilarga uzatiadi keyin demak gis tutami boshlanadi av tugundan keyin gis tutamidan keyin ikkita oyoqcha gis tutamini oyoqchalari boshlanadi bu oyoqchalar quyidagi tarmoqlarga bo'linib ketadi aytaylik e, chap oyoqchani olaylik chap oyoqcha chizmada ko'rinib turibdi yetti raqami bilan tasvirlangan Yet, mana yetti raqamida bu yetti sakkiz to'qqiz birgalikda chap tarmoqni hosil qiladi nima uchun bunaqa uch üç, uchta tarmoqqa bo'linib ketgan sababi oson hozir aytganimizdek chap qorinchada muskul massasi haddan ortiq ko'p shuni hamma qismini xuddi o'ng qorincha bilan sinxron qo'zg'atish uchun tola ko'p bo'lishi kerak tola ko'p bo'lsa ko'p massani tez qo'zg'atadida haligi o'ng bo'lmicha o'ng qorincha sinxron ulguradi shuni hisobga qo'zg'alish bir xilda sinxron bo'laveradi shuning uchun bu tarmoqlarga bo'linib ketgan endi aytaylik mana yettinchi tarmoq yettinchi tarmoq bu yuqorigi va oldingi tarmoq hozir buni yanada tushunarli qilib chizmada aytib o'tib ketaman eslab qolamiz hozircha yuqorigi va oldingi tarmoq ho'p endi sakkiz raqami bilan tasvirlangan bo'lsa bu pastki va orqangi tarmoq xuddi bu aytaylik ikkita oshna bir biri bilan uchrashib qoldi bir biri bilan masalan quchoqlashib ko'rishmoqchi bo'ldi aytaylik bittasi o'sha yelka qismidan qo'lini o'tkazdi bitta qo'lini esa aytaylik mana qo'ltig'ini ostidan o'tkazib o'zaro quchoqlashdi shu um, shu ya'ni yelkasini ustidan o'tgan qo'li bu yurakni yuqoriroqdan qismidan o'tadi va yuqoriga oldingi tarmoq qo'ltiq ostidan o'tgan qo'li bu orqangi pastki tarmoq hisoblanadi ya'ni o'zaro tutashadi bu tarmoqlar bir biri bilan xuddi yurakni quchoqlab turgandek mana shu tarmoqlar yurakni qo'zg'alishini ta'minlaydi undan tashqari to'qqiznichi to'qqizinchi tarmoq nima uchun kerak endi bu to'qqizinchi tarmoqni men tasavvur qilamiz bu tarmoq asosan mana shu to'siq sohasini qo'zg'atish uchun mana shu to'siq sohasini qo'zg'atish uchun to'siq sohasini qo'zg'atish uchun alohida bitta tarmoq berilgan deb yangi chiqayotgan kitoblarda aytilyapti misol uchun mana ekg buokda yoki ekg interpretation degan inglizcha yoki maryot ekg degan kitoblar bor ikki ming yigirma ikki ming o'n to'qqizinchi yilda chiqqan kitoblar bular hammasi shu kitoblarda bitta alohida tarmoq bergan deb aytib ketyapti endi bir rus adabiyotlarida unday emas bu to'g'ridan to'g'ri hop chap gis tutamini oyoqchasidan to'g'ridan to'g'ri törrə, qo'zg'alish olovlari olaveradi unaqa tola shart emas lekin butun boshli to'siqni birdan o'sha sinxron ravishda qo'zg'atish uchun albatta tola kerak deb o'ylayman menimcha shuning uchun bu tola pastga tushib to'siqni pastki qismidan yuqori qismga qarab qo'zg'atadi ya'ni qo'zg'alish pastdan boshlab yuqori qismga yu qarab harakatlanadi bunda tasavvur yu qilishlaring uchun shuni yu hisobiga yu ho'p buni hali o'quvlarda alohida gaplashib o'tib ketamiz shuni hisobiga bizdagi quv tishchamiz manfiy bo'ladi quv tishcha demak to'siqni qo'zg'alishini ta'minlaydi afsuski tishchamiz manfiy ya'ni pastga qarab tushib ketgan o'qqa nisbatan teskari yo'nalganligi uchun hozircha buni eslab qolamiz demak to'siq pastdan yuqoriga qarab qo'zg'aladi endi bu asosiy tarmoqlari edi o'ng tarmoq o'ng tarmoq hozir gaplashib o'tdik muskul massasi kamligi bor keyin bosim yuqori şə, bo'lishi shart emas chunki o'pkagagina qon otadi u o'ttiz millimetr simob ustuni atrofida edi o'sha o'pka arteriyasidagi bosim shu bosimni hosil qilish uchun kam muskul massasi yetarli kam muskul massasini qo'zg'atish uchun esa bittagina tola kifoya qiladi <coughs> endi demak tolalarni to'liq tasavvur qilib oldik bu tolalardan bilishimizdan asosiy maqsad nima hop endi aytaylik mana senatra tugun hukmron tugun dedik unda qo'zg'alish oltmish to'qsonta bo'ladi av tugun biroz sekinroq qo'zg'aladi dedik sababini tushuntirib o'tdik avu tugunda qirq oltmishta bo'ladi qo'zg'alish gis tutami oyoqchalarida yigirma besh qirqta bo'ladi va sekin asta pastga borgan sari purkina tolalarida esa yigirmata atrofida qo'zg'alish hosil bo'ladi <coughs> bu qo'zg'aluvchan tizimni qo'zg'aluvchan tizim endi bu bizga nima uchun kerak tasavvur qilaylik blokadalarni hali xudo xohlasa keyin o'tib ketamiz bunda blokadalarda qanday hodisa kuzatiladi aytaylik bitta qo'li yo'q inson bo'lsa u qo'lini funksiyasini ham iloji yo'q boshqa qo'li bajaradi ya'ni chap qo'li bo'lmasa chap qo'l funksiyasini ham o'ng qo'l bajarishi kerak yurakda ham xuddi shunaqa aytaylik mana o'ng qo'l qamalga uchiradi. o'ng gis tutami tolasi mana manama e, tolasi qamalga uchradi aytaylik a yallig'lanish bo'lib qoldi yoki shikastlanib qoldi jarohatlanib shu qamalga uchragandan keyin endi chap qorincha o'ng qorinchida qo'zg'alish biroz kechikib ketganligi uchun biroz ertaroq qo'zg'aladi uni chizmada tushuntirib berishga harakat qilaman misol uchun mana birinchi o'ng qorincha qisqarib oldi qisqarib olgandan keyin endi bundagi qo'zg'alish sekin astalik bilan hali aytdik konneksin tolalar orqali bir biriga o'tib o'ng tomonga qarab o'tadi nimaga o'ng qorinchani ham qo'zg'atish kerak shu tolalar o'tgandan so'ng endi undan keyin alohida o'ng qorincha qisqaradi e'tibor bersak bu ikkita tishchali erchishcha bu ikkita tishchali erchishchamiz bu o'ng qamal blokadasi hisoblanadi faqatgina o'ng tarmoqlarda kuzatiladi o'ng tarmoqlar v bir va ikki tarmoqlar ikkinchi ikki uchinchi üçün, uchinchi tarmoq yoki avufu tarmak. tarmoq shu tarmoqlarda qarasalaring ikkita ikkita tishchali bo'lib qolgan bu o'ng tomon qamalini belgisi buni eslab qolish uchun quyon quyon qulog'ini misol keltiramiz va minimo qilish uchun o'ng qamalni oq deb eslab qolamiz quyonni eslab qolish uchun misol uchun o'ng o'rmon quyoni deb eslab qolaylik oq o'qqa to'g'ri keladi kage, misol tariqasida uchun hop endi shuning uchun ikki tishchali erchishcha ahamiyati shunda hali xudo xohlasa keyingi darslarimizda bundan ham chiroyli mexanizmlarni aytib berishga harakat qilaman mnemoniklari bilan endi qo'shimcha yo'llar ham bormi albatta bor buni abberendlik funksiyasi namoyon qiladi yurakda mana abberendlik funksiya nima degani abberendlik funksiya qo'shimcha yo'l degani misol uchun mana rasmda 5 bilan tasvirlangan bu kent tutami kent tutamidan tashqari hop 6 raqam bilan tasvirlangan James yo'li bor bu yo'llar bizda hali xudo xolisa keyingi darslarda o'tamiz vpv uh, sindromi bor Parkinson White sindromi bor yoki Hop, uh, <coughs> kristesko sindromi bor shu sindromlarni biroz ertaroq qo'zg'atib yuborish sindromlarini shu tolalar tufayli yuzaga kelib qoladi hop uh, hozircha qo'zg'aluvchanlik uh, mana avtomatizm haqida gaplashdik o'tkazuvchan qo'zg'aluvchan qisqaruvchan tizim endi toniklik funksiyasi toniklik funksiyasi nima degani yurakni toniklik funksiyasio bu yurak qisqarib turib kengaygan taqdirda ham xuddi o'sha normal holatda saqlab qolish yurakni bu toniklik funksiyasi toniklik funksiya qachon buziladi yurak ichida bosim ortib ketganda yurak ichida bosim ortib ketsa toniklik funksiya buzilib tanagin dilatatsiya bo'lib kelib yurak kengayib ketib qoladi endi refraktirlik funksiyasi refraktirlik funksiyasi yurakda aytaylik yurak sistila bo'lgan vaziyatda ya'ni qisqargan vaziyatda keyingi impulsga javob bermasligi buni qanaqay eslab qolamiz mana qo'limizni maksimal bukdik bitsep to'liq qisqardi undan iyog'iga qisqarolmaydida maksimal qisqarishi bu refraktor fazasiga tushib qoladi shu muskulimiz yurakda ham xuddi shunaqa sisteva paytida u refraktor fazaga ya'ni ko'tariluvchi qism pik qism mana chizmada mana bu qismni refraktor zona desak bo'ladi mana shu zonada, zonada keyingi impuls kelgani bilan yurakda qo'zg'atolmaydi chunki yurak o'zi qisqargan holatdaligi uchun bu refraktiv funksiyasi mana aberentli funksiyasi bu qo'shimcha yo'llar borligi xudo xohlasa da keyingi darslarimizda buni alohida gaplashib o'tib ketamiz ho'p endi sizlarga haligi eslab qolishlaring uchun oson bo'lishi uchun aytib o'tib ketdim chap gis oyoqchasi yuqoriga oldingi yuqoriga va orqangi pastki tarmoqlarga bo'linadi dedik uni misol uchun mana aytaylik mana o'sha oyoqcha bo'ladigan bo'lsa u oyoqchadan birinchi demak yuqoriga oldingi tarmoq chiqyapti mana va o'zini tarmoqlarini beradi yurakka purkina tolalarni beradi va orqangi pastki tarmoq chiqyapti mana va o'zaro bir biri bilan tutashib ketgan bu tolalarop mana shu tutashuv bizda demak hozirgi eslab qolishimizga oson bo'lishi uchun ikkita do'st quchovlashishini e, eslatadi mana shu holatda e, bo'ladi shunchaki orqa tarmog'i biroz pastroqda bo'ladi xolos endi bu tolalar asosan yurakni endokard qavatida joylashgan qo'zg'alish e, ham qisqarish ham endikard qavatdan tashqariga qarab ketadi qon ta'minoti bo'lsa tashqari qavatdan ichkariga qarab ketadi hozircha ikg bo'yicha birinchi o'tishimiz kerak bo'lgan mavzuyimiz shu edi xudo xohlasa keyingi darslarimizda e, bundan ham mukammalroq soddaroq qilib o'tishga harakat qilamiz e'tiborlaring uchun rahmat